Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Zulfiyova haqida video kam chiqaryapman, chunki juda ham ko'p ishlar bilan bandman. Buning uchun oldindan uzr. Yana shuni aytmoqchiman, aziz vatandoshlar, bir sovg'amiz bor, borib berdik. Hozir ko'rasizlar o'zingizlar. Yana ko'pchilik savol beryapti, qizini davolayaptimi, bolnitsaga yotqizdingizmi yo'qmi? Bu savollarga javobni ham Zulfiyovadan eshitasizlar. Avvalambor hammalarga rahmat, chunki hozir bugun borib ko'rganimda o'ziga yo'q xursand edi. Xursandchiligining sababi shuncha mana vatandoshlarimiz telefon qilib bir nima dalda bo'lgansizlar, opaga o'zgina ishonch nurlari kirgan yuragiga. Bugun borsam xursand, uje qanaqadir o'ziga ishonch paydo bo'lgan. Endi masalan mahalla nima uchun pul bermayapti, bu ishlar bilan hali ham shug'ullanyapmiz. Endi yozgan bergan xatimiz 15 kunda javob kelish kerak, o'shanga kutib turibmiz. Yana shuni aytib o'tamanki, do'stlar, kuch birligida har doim aytib o'tganman, mana shu bir oilani yana oyoqqa turib ketsa, yana o'zingizlarning fikrlaringizni yozsanglar bo'ladi, qanaqa qilib yana yordam bersak bo'ladi. Achki xudo xolosa yana mana ertangni boramiz, yana achki olib beramiz ko'z nurlariga va hokazo. Yana qanaqa takliflar bor, kommentariyada yozinglar do'stlar. Bir fikr chiqib qolar qanaqadir. Hammalarga rahmat, endi video rolikni ko'ramiz. Xullas, do'stlar, sizlarni mana pulinglardan bitta nima deydi? Duxovka. Mana shunaqami? Qarangchi. Ha? Odilan. Shunaqami? Yo'qdimi? Sizniki. Yaragi sabr to'p olib kelaman. Esimni chiqib ketdi. Prosta. Nimaga? Nima kerak? Ma'no urushda kerak. Nima des? Sanga o'tnasi o'tkazasan, ya rahmat. Niga assalomu alaykum ne demaysan? Qizdan uy o'tiryapsan. Va alaykum. Qani? Yaxshi bo'lib qoldimi? Qani baxtingchi? Yaxshimi? Yurak og'riyaptimi yo'qmi? Og'rimayaptimi o'zi? U qo'ldan qo'rqadi. Shunda yig'laydi, ushlayman. Qani davolanyaptimi? Yotganda yaxshi ketar ekan, og'rimas ekan. Ukol qilyaptimi? Kim ukol qilyapti? Ana kishi. Kafanakani fotini. Pavina pomonati. Bansaga yotmadingiz o'g'li. Ko'pchilik so'rayapti ham, nima bansaga yotmadi, shuni sababini tushuntirsak. Kim qaraydi? Ha? Kim qaraydi ukolga? Siz olib yotsangiz boshqa odam. Otasi endi pashama kuni keladi, to'yga. Ha, yaxshi. Mani kafanakani. Jonini to'y qiladi. Xullas, do'stlar, un pul olib keluvdik-ku, lekin pishirishga joy yo'q ekan. Shunga hozir mana bitta duxovka ham olib keldik. Endi siz so'radingiz buni, duxovka bo'lsa yaxshi bo'lardi. Skvorodka qilar edim. Nonmi? Yo'q-ku. Skvorodka yaxshi bo'lmayapti-da, qotadi. Shuning uchun mana shuni nima qildim. Baribir pul ketadi-da. Ha, pul ketadi, конечно. Shuning uchun shu yaxshi-da. Men sizga aytay, yurtdoshlardan sovg'a. Rahmati bizga emas, mana bu sizni ko'rib turgan odamlarga aytsam. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling. Ay, yaxshi kunlaringizni ishlating. Premium.
premiumbeat.com.